Bu Panzer brendimizda lazerli планировщик lar uchun toza mahsulotimiz keldi. Panzer TZ10 modeli, dim sifatli. Miyalar ham уклон bilan ham ishlaydi. Miyalarini ekrani bor. Уклон larni ham sozlashimiz mumkin. Dim sifatli, batareyalari ko'p vaqt ham yetib turadi. O'zida уклон lar ham bor bu yerda. Qo'shimcha батарейка, зарядчик, hamma narsasi bor. Pult ham bor yana. Resiverine kelsak, lazer nurini tez qabul etadi, tez miya buyurib yetkazib beradi. Mana versiyalari. Kabellar ham juda sifatli bo'lib chiqqan. Pultlari, hamma narsasi bor. Kelsangizlar, chiroyli vaqtda 6 oy garantiyalar bilan beramiz chiroyli baholar. Internet.